Rossiya Federatsiyasidagi hamyurtlarimiz uchun AvtoExpress kompaniyasining sifatli va arzon, aniqrog'i cho'ntak bob xizmatlarini taklif qilamiz. Ushbu kompaniyaga tegishli avtobuslar, mikroavtobuslar, shuningdek yengil avtomobillar Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan Toshkentga yo'lovchi tashish, shuningdek yuk eltib berish ishlarini sifatli va kafolatlangan tarzda bajaradi. Buning uchun esa siz faqatgina ushbu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Sizga xizmat ko'rsatishdan AvtoExpress juda mamnun. Hokimiyat orqali osoyishtalik va xavfsizlik qidirish shamoldan bekinib, vulqon tomon yurish bilan barobardir. Francesco Petrarca. Assalomu alaykum, g'oyibona muxlis. Siz bilan yana o'zining siz so'ragan tarixiy ma'lumotlarga boy mavzular bilan siz hamisha hurmat ila tilga oladigan kanal Turfa olam. Bugungi mavzuyimizni to'ldirish uchun turli manbalardan foydalanishga to'g'ri kelganini va ushbu ma'lumotlarni turli xil mualliflarning asaridan olganimizni eslatma sifatida aytib, mavzuni boshlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Yaxshi bilamiz, 19-chi asr O'rta Osiyo xalqlari uchun juda og'ir davrlardan biri bo'lgan. Sababki, ushbu asrda Chor Rossiyasi, undan keyin Shovrolar hukumatı butun O'rta Osiyoning jamiyki boyliklarini o'ziniki qilish maqsadida mazkur hududda chidab bo'lmas zulm va mustamlakachilik siyosatini amalga oshirishdi. Ana shunday og'ir davrda, ya'ni 1889 yilda hozirgi Dushanba atrofidagi Ko'ktosh qishlog'ida Chaqaboy To'xsoba xonadonida o'g'il farzand dunyoga keladi. Unga Ibrohimbek deya nom qo'yadilar. Ibrohimbek asli lakaylardan bo'lib, u madrasani tugatgach Hisor bekligida xizmat qila boshlaydi. 1919 yilda uning xizmatlari munosib taqdirlanib, dastlab Qorovulbegi, undan keyin esa shaxsan Buxoro amiri tomonidan Devonbegi, topchi boshi va hatto lashkar boshi lavozimlariga tayinlanadi. 1921 yilning 17-sentyabr kuni Buxoro qo'shinlarining navbatdagi qurultoyida Ibrohimbek Islom lashkar boshisi deya nomlangan unvonga sazovor bo'ladi. Aynan o'sha 1921 yilda u 10 ming kishilik qo'shin to'plab, Ko'lob, Baljuvon, Qorategin, Darvoz, Hisor viloyatlarida Qizil armiyaga qarshi juda muvaffaqiyatli janglar olib boradi. 1922 yilda Ibrohimbek Dushanbani qizillardan ozod etishda eng katta jasoratini namoyish etadi. U o'sha jangda hech bir sarkarda qo'llamagan strategiyani qo'llaydi. Ya'ni dushman tomonini o'z qo'shinlaridan pastroqda, aniqrog'i jarlikka o'xshagan hududda tutib turib, keyin jangga kiradi. 1925 yilda Ibrohimbek 20 ming kishilik qo'shin bilan Surxon vohasi, shuningdek Sherobod, Boysun atroflarini qizillarning qo'shinidan tozalaydi va ularni ushbu hududdan qochib ketishga majbur qiladi. 1926 yilning 21-iyun kuni Ibrohimbek o'ta keskin jangdan keyin Afg'onistonga ketishga majbur bo'ladi. 1926 va 1929 yillar davomida Ibrohimbek Buxoroning sobiq amiri Amir Said Olimxon yashayotgan Afg'onistondagi Qal'ai Fotuda istiqomat qiladi. 1929 yilning 31 may kuni esa Sovet qo'shinlari Afg'onistonga bostirib kirib, Toshqo'rg'on shahrini zabt etadi. 1930 yilning 20-iyunida Sovet qo'shinlarining Afg'onistonga ikkinchi marta kirib borishi Ibrohimbek uchun juda katta zarba bo'ladi. Sababi u jangda 839 askaridan ajraladi va Qorabotir tog'iga chekinishga majbur bo'ladi. 1931 yilda Ibrohimbek yana o'z qo'shini sonini ko'paytiradi. 1500 kishilik Ibrohimbekning qo'shinlari bilan Sovet qo'shinlari o'rtasidagi jang 1931 yilning 12-iyun kuni Oqtosh shahri yaqinida bo'lib o'tadi. O'shanda Ibrohimbek juda og'ir yaralanadi. Shu yilning 23-iyun kuni esa u Sovet askarlari tomonidan qo'lga olinadi va Toshkentga sud qilish uchun olib kelinadi. Oradan ko'p o'tmay, aniqrog'i 1931 yilning 31-avgust kuni Sovet qo'shinlariga qarshi eng muvaffaqiyatli janglar olib borgan vatanparvar Ibrohimbek qatl qilinadi. Turfa olamda qoling. Siz so'ragan sirli ma'lumotlar hali oldinda.